السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مدينة خرمو زورلر حق ده جاب كتير كان. أنا بو ينبت خرمو زور. بقول دوشنبة. ارتلب بعض برشلر بلن. كوشتا كتياتو كان ادم. Ko'chani bir chekkasida xurmozorga ko'zim tushdi. To'xtab xurmozor ichiga mashina bilan kirib bir suratga olib sizlarga baham ko'rishni xohladim. Yaxshigina kattagina bir xurmozor ekan. Uni bu tarafdan kirgandan keyin narigi tarafigacha hali ancha davom etadi shekilli. Oxiri ko'rinmayapti. Mashalloh, tabarakalloh. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Makka davrida hali Madinaga hijrat qilmaslaridan oldin Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga Alloh taolo tushlarida xurmozor bo'lgan bir joyga hijrat qilishlarini kelajakda, ya'ni yaqin kelajakda xurmolar bilan o'ralgan bir qishloqqa hijrat qilishlarini xabar bergan, tushlarida ko'rganlar, uyg'onganlaridan keyin aytganlar, yaqin kelajakda bir xurmozor bir joyga, bir shaharga, bir qishloqqa hijrat qilar ekanmiz deb. Madinani aytishadi 90-95% xurmozor bo'lgan qadim zamonlardan. Oxirgi paytlarda, mana shu oxirgi asrda juda ko'p xurmozorlar buzib tashlandi. Ko'cha quramiz, mahalla quramiz degan har xil bahonalar bilan yoki balki haqiqiy sabablar ham bordir. Xullas, juda ko'p xurmozorlar buzib yuborildi. Lekin shunday bo'lsa ham haligacha alhamdulillah bunday xurmozorlar juda ham ko'p. Ayniqsa shaharni aylan atroflarida juda ham ko'p. Endi shaharni ichida xosatan Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam masjidlar atrofida endi katta-katta binolar tushib ketgan, endi juda katta-katta binolar, mehmonxonalar qurilgan, ko'chalar tushgan, boshqa bo'lgan. Shularni oqibatida ancha xurmozorlar kamaygan. Lekin baribir Madinada bunday xurmozorlar juda ham ko'p. Yozni issiq kunlarida ham, jazirama issiq bo'lgan paytlarida ham ana shunday xurmozorni ichiga kirib o'tirsangiz shabada bo'lib turadi. Issiq bilinmaydi. Xuddi bahor, bahor faslida o'tirgandek bo'lasiz. Allohning ne'matlari. Madinaga yetisholmay yurgan, Madinaga yetish orzusida bo'lgan barcha birodarlarimizga ham mana shu joylarga kelib, shu joylarda Allohni zikr qilib o'tirish nasib qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.